Like a Hellcat. Yosh tadbirkorlarga 540 million so'mgacha kreditlar ajratiladi. Yoshlarni tadbirkorlikka jalb etish va ularning biznes tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Prezidentning 2021-yil 13-iyuldagi PF 6260 sonli farmoniga asosan Tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi tomonidan Tashqi iqtisodiy faoliyat milliy bankka 100 million dollar pul ajratilgan. Qarorga asosan mazkur mablag'lardan 2022-2024-yillarda yosh tadbirkorlarning yangi biznes loyihalari uchun kreditlar quyidagi shartlarda ajratiladi. Kredit miqdori bazaviy hisoblash miqdorining 1000 baravaridan 2000 baravarigacha. Muddati 7 yil. Imtiyozli davri 3 yil. Foiz stavkasi Markaziy bankning asosiy stavkasida hozirda 14%. Kreditlar ajratish uchun Yoshlar ishlari agentligi, Savdo-sanoat palatasi va banklar tomonidan tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagidagi yoshlar ro'yxati shakllantiriladi. Yoshlar o'rtasida biznes ko'nikmalarini shakllantirish va tadbirkorlikka o'qitish bo'yicha o'quv amaliy kurslari, shu jumladan onlayn tarzda bepul tashkil etiladi. Mazkur kurslarni muvaffaqiyatli tugatgan yoshlarga sertifikat taqdim etilib, ular tomonidan o'z biznesini tashkil etish uchun yuqoridagi shartlarda kreditlar ajratiladi. Loyihani amalga oshirish uchun yoshlar Tashqi iqtisodiy faoliyat milliy bank filiallariga ariza beradi va unga muvofiq kredit ajratiladi yoki asoslantirilgan holda rad etiladi. O'zingizga kerakli bo'lgan va qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lish uchun videomiz tagidagi opisaniyada manba orqali saytga kirib, qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Bizdan yiroqlashmang. Siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy videolarni, yangiliklarni biz bilan kuzatib boring. Like a Hellcat.